Mo'jiza yoki SMS hiylasi. Bu xabarni 5 ta insonga yuborsangiz, mo'jiza sodir bo'ladi. U SMSni o'qigach, bir qancha odamga yuborishga tushadi. Birozdan so'ng kayfiyati buziladi. Qani, hech qanday mo'jiza sodir bo'lmadi-ku. Yonidagi sinisi Hazir aralash, shuni anglab yetganingizni o'zi bir mo'jiza emasmi? Dedi piching bilan opasiga. Oxirgi paytlar shunaqa SMS'lar ko'payib ketdi. Shu SMS'ni falon kishiga yuborsangiz, falon ish bo'larmish, yoki bo'lmasmish. Yubormasangiz balo ofat bo'larmish. Va hokazo. Soda kishilar darhol bu SMS'ni yuborishga tushadi. Bu imonsizligining va ilmsizlikning oqibatidir. Alloh taologa iymon keltirgan va tavakkal qilgan kishi hech qachon bunday narsalarga ishonib, bu SMS'lar hayotini o'zgartira olishiga ishonmaydi. Bu islom dushmanlarining xilasi bo'lib, bunday SMS'larga Allohning, payg'ambarlarimizning har xil diniy iboralarini qo'shib yolg'on tarqatadi. Albatta, bu yolg'on hech narsani o'zgartira olmaydi. Ammo endi shunga ishongan sodda kishilar nima bo'ladi? Allohga, payg'ambarlarga dinga nisbatan shubha paydo bo'ladi. Axir va'da qilingan narsa sodir bo'lmadi-ku. Ikkilana boshlaydi. Iymoni susayib ketaveradi. Azizlar, ko'p sodda bo'lmaylik. Bunday SMS'larga ishonmaylik va ularni tarqatmaylik. O'zimiz istamagan holda din dushmanlariga ko'makchi bo'lmaylik. Baribir taqdirimizga yozilgan narsa hech qachon hech qayerda o'zgarmaydi. Va shundoq qilib bugungi roligimiz mana shu edi. Azizlar, yoqqan bo'lsa like bosing va bu videoni boshqa bir bunga ishonayotgan hozirgi paytda ishonib yurgan do'stlarimizga yetib borishiga ko'mak bo'lish uchun sizdan bitta like arzimagan. Do'stlar, shu bilan videoyimiz qisqa bo'lsa ham sizlarga yoqdi degan umiddaman. Sizlar bilan Fariz Malikov. Salomat bo'ling.